Assalomu alaykum. Men juda ta'sirchanman. Har narsani o'zimga olaman. O'zimni yaxshi ko'rishni uddasidan chiqa olmayapman. Harakat qilsam ham qaynona, qaynotam nima deydi, deb o'zimga e'tibor bermayman. Bu ish erimga yoqmaydi. Nima qilsam bo'ladi? Ya'ni o'zingizga ham yoqmaydi, turmush o'rtog'ingizga ham yoqmaydi va siz hali ham nima qilsam bo'ladi deb so'rayapsiz. Nima deb o'ylaysiz? Nima qilsangiz bo'ladi? Ya'ni o'zingizga yoqmagan narsalarni bajarib yurish sizga siz uchun yaxshimi? Ya'ni o'zimga yoqmagan ishni qilish siz uchun yaxshimi? Men o'ylaymanki, yaxshi emas. Demak, o'zingizni sevishni o'rganing. Hech bo'lmaganda oyna mashqlari qiling, ya'ni oynaga qarab o'zingizga sevgi izhor qiling. Hech bo'lmaganda o'zingizni "Men seni sevaman" ismingizni aytib, masalan, "Taliya, men seni sevaman" deb oynaga qarab o'zingizga o'zingizni ismingizni aytib sevgi izhor qiling. Ha, sevgi izhor qiling. Qabul qilishni o'rganing, tanangizni, yurish-turishingizni qabul qilishni o'rganing.